Assalomu alaykum, hurmatli Nur Mebel obunachilari. Ko'rishinglar mumkin, hop, kapalak fasondagi уголок imiz. Hop, размер lari 4.32 30, materiallari o'ta boshqacha materiallarda bo'ldi. Teddy material, молочный, sariq и зеленый kombinatsiya bo'lgan. O'ta bo'lakcha chiqdi rangi. Bunimiz наличие da turibdi. Ichlari 100% сосна yog'och, pampers пружина, biror qaysi teri aralashmagan, xudo xohlasa. Orqalari ham mana ko'rishinglar mumkin. O'zini materialda bir xil qilib yopilgan. Dekorlari ham o'ziga rosa yarashib tushdi. Kepkalari, мочалка lari qalin qilib qo'yilgan, xudo xohlasa. Taburetkalari ham. Taburetkasining размер i 70 ga 60 bo'ladi. Уголок размер i 4.30 ga 2.30. Komplekt narxi, журнальный stol ham bor, коричневый. Журнальный stolni endi usta tayyorlayapti. Журнальный stoli komplekt 5 million 800 ming so'mdan sotyapmiz. Shu narxda qilib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка si 5 million 800 ming so'mning ichida vodiy bo'ylab yetkazib olib borib o'rnatib beramiz. Qolgan viloyatlarga ham iloji boricha arzonroq шопер topib chiqarib beramiz. Choklarini ko'rishinglar mumkin, o'ta tekis qilib tikilgan, xudo xohlasa. Taburetkalarni ham choklari o'ta tekis. Uyingiz mehmonxonangizga qo'yib qo'ysangiz ham, oshxonangizga qo'ysangiz ham kirchimol material. Mehmonxonangizga qo'ysangiz ham mana shu o'ta богатый turadi. Buni ko'z bilan telefonda baribir ko'rsatib yetkazib bera olmaymiz. Ko'z bilan ko'rsangiz bo'lakcha katta богатый narsa chiqdi, xudo xohlasa. Наличие da turibdi, kimga kerak bo'lsa, to'rtta bolishi ham bor. Bolishini rangi oqda bo'lgan, kombinatsiya bo'lishligi uchun oq materialdan qilib qo'yganmiz. Tayyor turibdi. Xudo xohlasa. Ножка larni ham qaranglar, o'ziga rosa yarasha tushdi, baland. O'tirganda ham o'ta katta qulayligi yaxshi. Ножка lari ko'pchilik plastmassa ekan, sinib ketadi, sinib ketadi deb telefon qilganda gaplashyapmiz. Bu obunachilar biladi. Bu plastmassa bo'lgani bilan ancha muncha sinadigan ножка emas bu narsa. Xudo xohlasa baquvvatligi joyida. Kimga shunaqa необычный materialda izlagan, уголок izlagan mijozlarimiz uchun tayyor turibdi. Kimga kerak bo'lsa telefon qilib aloqa chiqsalar, vodiyda bo'lsa o'zimiz olib borib o'rnatib beramiz. Qolgan viloyatlarga xudo xohlasa chiroyli qilib, yana bir qator ustidan streshlar упаковка qilib chiqarib beramiz. Telefon qilib aloqa chiqib ko'rasizlar, xudo xohlasa. Yonlari ham dispida, shunaqa dispida teriladi yonlari. Qalinligi mana 1.6 dispida teriladi. Orqalari mana DPda yopilgan bo'ladi. Xuddi shunaqa. Xudo xohlasa baquvvatligi ham o'ta joyida. O'z balandligi ham ko'rinib turibdi stinalardan. Ko'rishinglar mumkin. Telefon qilinglar, aloqa chiqinglar, xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib beramiz.